Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrli obunachilarimiz. Biz tunakafon ishlarimizni qilishda davom etyapmiz. Hozir Shahrixonda tunakafon ishimiz o'z nihoyasiga yetkazganmiz, chiroyli, go'zal holatda 04 listimizdan ishlab berganmiz. Hozirgi 2026 yil 11 fevral sanasida turibmiz. 2026 yilda tunakafon narxlari 120 mingdan 140 ming so'mgacha. Vodiy bo'ylab qilib beryapmiz. Masofani farqi yo'q, fasonimizni ham, xudo xohlasa, farqi yo'q. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hozir sizlarga qo'ldan kelgancha обзор qilib beraman qilgan ishlarimizni. Video davomida hamma yoqda aytib o'taman, summalari necha pulga bo'lgan, qanaqa bo'lgan, hammasini. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadrdonlar, обзор imizni boshladik. Hozir Shahrixondamiz. 2026 yil 11 fevral sanasida turibmiz. Bu Shahrixondagi xonadonimizni ko'cha o'stirma shapkasi va narigi burchagidan ichkari tomonda ham o'stirma shapkasi bor. Bitta darvozaxonasi bor. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Bizni kuzatib tursanglar, sizlarga hamma yoqni bir boshdan ko'rsatib o'taman. Ko'cha tomon o'stirma shapkamizni tarnovlari qo'yilmagan, ichkari tomonlari ham tarnovlari o'zi bo'lgan. Tunakamizni 04 listimizda qilib berganmiz. Oq мокрый нержавейка, manaqa novolariga нержавейка larimizdan qo'yib berganmiz. Tashqari tomonimiz o'stirma shapka u chekkagicha bo'lgan, narigi chekkagacha trubalardan o'rnatib berganmiz. Darvozaxonamiz to'rga 11 metrli darvozaxonamiz bo'lgan, ikkita kosmos o'rnatib berganmiz. Va ichkari o'stirma shapkalarimiz ham bo'lgan. Ichkari o'stirma shapkalarimizni двойной ikkitalik fasonimizda qilib berganmiz, novoga qilib berganmiz. 94 metr, 94 metr o'stirma shapkani ichida bu tomonlari ham bor. Aylanasiga полный nari chekkagacha, hozir u yoqlarni ham ko'rsatib o'taman. Bu xonadonimizga ikkita kosmos o'rnatib berganmiz. 22 metr turbalarimizdan, водостойка larimizdan qo'yib berganmiz. 294 kvadrat tunaka ishlatganmiz. Общий hammasi bo'lib 43 million 700 ming so'mga tayyor bo'lgan xonadonimiz. Shunaqa двойной fasonda bo'lgan, qosh qo'yilgan, kobra qo'yilgan, yana bitta kobra qo'yilib, pianino novoli bo'lib, tagiga manaqa 8 santimetrli aksessuarimizdan ham qo'yib berganmiz. O'ta go'zal holatda chiqqan. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xizmatimiz vodiy bo'ylab, vodiydan tashqari tomonlarga ham chiqamiz. U tashqari tomonlarga kelishilgan holatda gaplashib, xudo xohlasa, qilib beramiz. Vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha jami xarajati ichida qilib beramiz. Hamma xarajati qilib ichida qilib beramiz deganimiz, turbamiz ichida bo'lmaydi. Tarnovimiz alohida bo'ladi va kosmosimiz alohida bo'ladi. Qolgan narsalari ichida bo'ladi. Masofani farqi yo'q. Masalan, tarnovimiz qo'yilgan bo'lsa, mana shu chekkadan devorgacha bo'lgan tunaka ketadigan narsamiz ichida bo'ladi. 04 list, 03, 03 listimiz bor, 035, 037, 04 listlarimiz bor. Shuning uchun 4 xil listligi uchun 120 mingdan 140 ming so'mgacha qilib beramiz deb aytiladi. Xudo xohlasa, chiroyli, go'zal, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib qilib beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa, bizga obuna bo'lib qo'yinglar va haligi nima deydi, laykmi, shunaqa narsalar ham bosib qo'yaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.